Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Kun 24 kanaliga xush kelibsiz. Azizlar, agarda kanalimizda birinchi bo'lib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib kanalimizga obuna bo'ling. Videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun layk tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturlarimizda O'zbekiston temir yo'llari yangi elektrichkalarni sotib oladi. Orzu kemasi. O'zbekistonga yana bir qimmatbaho samolyot olib kelindi. Namanganda 6 kishining o'limiga sabab bo'lgan haydovchiga sud hukmi o'qildi. 7 guruhi tashqi ishlar vazirlari Rossiyani Ukraina bilan chegaradagi barcha qo'shinlarini olib ketishga chaqirdi. Endi shular haqida batafsil. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tomonidan yaqin kelajakda yangi harakat tarkiblarini sotib olish rejalashtirilmoqda. Qayd etilishicha, hozirgi kunda Xitoy, Janubiy Koreya, Belarus va Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan bu turdagi harakat tarkiblarining texnik xususiyatlari va narx siyosati batafsil o'rganib chiqilmoqda. Bugungi kunda mamlakatda quyidagi yo'nalishlarda elektropoyezdlar harakatlanadi: Toshkent-Hojikent, Toshkent-Xovos, Toshkent-Guliston, Toshkent-Bekobod, Toshkent-Angren, Toshkent-Sirdaryo. 2020-yilning yozidan boshlab esa Farg'ona vodiysidagi elektrlashtirilgan halqa temir yo'li Namangan-Andijon, Marg'ilon-Qo'qon yo'nalishi bo'yicha ham elektropoyezdlar harakati yo'lga qo'yilgan. Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati 6 Boeing 787 Dreamliner samolyotini sotib oldi. Samolyot bugun 5-may kuni Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. O'zbekiston milliy aviatashuvchisi 2016-yilning avgust oyidan boshlab Boeing 787 Dreamliner samolyotining Markaziy Osiyodagi birinchi buyurtmachilaridan biri sifatida ushbu havo kemasining joriy ekspluatatsiyasini boshlagan. Mazkur rusumdagi ikkinchi samolyot 2016-yil noyabr oyida, uchinchisi esa 2018-yil may oyida aviakompaniya parkini to'ldirgan. Aviakompaniyaning rahbariyati tomonidan 2019-yilning aprelda 4 hamda iyul oyida 5-Dreamliner ham qabul qilib olingan. Washingtonning Seattle shahridan 12 soat 20 daqiqada O'zbekistonga yetib kelgan Boeing 787 Dreamliner samolyoti kapitani Ruslan Almamedovning aytishicha, samolyot amerikalik mutaxassislar bilan birga tekshiruvdan o'tkazilgan. Tekshiruvlar muvaffaqiyatli o'tgandan so'ng samolyot O'zbekistonning AQShdagi elchisi bilan qabul qilib olingan. O'tgan yilning 16 dekabr kuni Namangan shahri Islom Karimov Istiqlol ko'chalari kesishmasi yaqinida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan edi. Haydovchi 1974-yilda tug'ilgan AA MAN rusumli avtomashinasida boshqaruvni yo'qotib, haydovchi 1978-yilda tug'ilgan NM boshqaruvidagi Nexia ustiga ag'darilib tushgandi. Natijada 6 kishi, 42 yoshdagi Nexia haydovchisi, 39 yoshdagi haydovchining ayoli, 13 va 10 yoshdagi haydovchining farzandlari, 34 va 7 yoshdagi yo'lovchilar hodisa joyida vafot etgandi. Insonlar o'limiga sabab bo'lgan haydovchiga nisbatan sud hukmi o'qildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Kosonsoy tuman sudi tomonidan haydovchi AAga nisbatan 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. 7 guruhi tashqi ishlar vazirlari Rossiyani Ukraina bilan chegaradagi barcha qo'shinlarini olib ketishga chaqirdi. Shuningdek, vazirlar Rossiya va u qo'llab-quvvatlayotgan harbiy tuzilmalarni o't ochishni to'xtatish kelishuviga rioya qilishga chaqirgan. Rossiya Ukraina bilan chegarada joylashtirilgan barcha qo'shinlarni olib ketish lozim deb bayonot berdi 7 guruh mamlakatlari tashqi ishlar vazirlari. Moskva o'z kuchlarini to'liq olib ketishi va keskinlikni pasaytirish choralarini ko'rishi juda muhim deyilgan. Bundan tashqari, vazirlar Rossiya va u qo'llab-quvvatlayotgan harbiy tuzilmalarni o't ochishni to'xtatish kelishuviga rioya qilishga chaqirgan. Bayonotda aytilishicha, 7 guruh mamlakatlari mintaqaviy va global inqirozlarni hal qilishda Rossiya bilan hamkorlikni rivojlantirishga tayyor. Ma'lumotlarga ko'ra, vazirlar Xitoy va Rossiya mavzusini muhokama qilishga 1,5 soatdan, Myanma, Liviya, Suriya va Afg'oniston masalasiga yarim soatdan vaqt sarflagan. 7 guruhi Buyuk Britaniya, Germaniya, Italiya, Kanada, Fransiya, Yaponiya va AQShdan tashkil topgan.